Assalomu alaykum va DTV kanalining aralash jang qoidalari sportiga qiziquvchi bratlar. Ishlar bilan xormay charchamay yuribsizlarmi? Mana hozirgina Moskvada UFC ning navbatdagi jang kechasi bo'lib o'tdi. Ushbu jang kechasi juda ham qiziqarli va super nokautli, kutilmagan voqealarga boy bo'ldi. To'g'risini aytsam, ushbu jang kechasi mezbon jangchilar uchun omadsiz keldi. Qanakalar, unda yaxshilab joylashib oling, biz esa boshladik. Bir necha soatlar oldin UFC chempioni Habib Nurmagomedovning amakivachchasi Abu Bakr Nurmagomedov dunyoning eng kuchli ligasida debyut jangini o'tkazdi. Rossiyalik jangchiga asli kelib chiqishi nemis bo'lgan germaniyalik David Zavada qarshi chiqdi. David Zavada UFC Fight Night 163 jang kechasida Abu Bakr Nurmagomedovni muddatidan oldin mag'lubiyatga uchratdi. Zavada jang boshdan zarbalar bilan raqibiga tashlandi. Abu Bakr qarshi hujum uyushtirdi va buning natijasida Zavadaning o'ng ko'zi ostida gematoma hosil bo'ldi. Jang boshlanganidan 1 daqiqa o'tgach, Abu Bakr raqibini parterga yotqizishni uddaladi va parterda jangni davom ettirdi. Parter jarayonida Nurmagomedov raqibini yoniga o'tishga urindi va bu harakat unga qimmatga tushdi. Abu Bakrning bu harakatini to'g'ri baholagan Zavada chempionning ukasini oyoq uchburchak usulida ushlab oldi. Abu Bakr kurash ustasi bo'lishiga qaramasdan, David uchburchak usulida raqibini taslim qilishga urindi. Ushbu jangni UFC'ning yengil vazn toifasidagi chempioni Habib Nurmagomedov shaxsan kuzatib turdi. Abu Bakr Nurmagomedov hisobida MMA'da 19 ta jang bo'lib, undan 15 tasida g'alaba qozongan va 3 ta mag'lubiyatga uchragan. Yana bir uchrashuv esa durang bilan yakunlangan. Abu Bakrni jang oldi mashg'ulot xonasida Habib Nurmagomedov ne umidlar bilan tayyorlagan edi. Ammo Abu Bakr uchun UFC'dagi debyut jangi omadsiz keldi. G'alaba ham mag'lubiyat ham yaratgandan Abu Bakrni keyingi janglarda yorqin g'alabalar tilab qolamiz. Do'stlar, ushbu jang haqida fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. UFC yangiliklarimiz sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, oshigan qo'llaringizdan bitta mo'shtli like kutib qolamiz. Sizlar bilan har kunlik UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha.